50 var ekan. Fonla qilingan. 2008-yil 55 million so'm deyilyapti. Akamda o'g'li. Sakariskalari bor. Balon holati yangi. Mana motori yil 2008-yil. Qo'yib ko'ramiz. Qo'sh turing. Unda ko'ram degan bo'lsak mana. Tamam, ko'ramiz. Mana orqa bagajlari ham to'liq ishlab qilingan, juda xoli bilan zapaskasi bor. Xo'p, mana bagajlari. Pioneer magnetofon kolonka qilingan. Xo'p, mana salon ko'raramiz. 5000. Mana mashin, mana dollarga 5000 dollar, so'mga bo'lsa 55 million so'm. Mana hamma joyi mana chiqollari. Yaxshi shikolat qilingan mashin. Mana nimalari ham ko'ringlar, poliglarda ham. Tanrovka ham qilingan ekan mashinga. Mana kolonkalari, salonni ko'rasizlar. Qo'g'irchoq qilingan mashin. Chunki qo'g'irchoq mana bar. Pioner magnetofon kolonka usulitir mana. Oyunlar ko'tarib chiqish mana bunday knopkalik. Mana shu knopka orqali bo'ladi. Mana to'qilingan. Ha, yil 2008 ekan. 2008-yil. Mejiker qo'yilgan, hamma joyi qilingan, tashqi qilib mashinada bor-ku, faqat uni olib haydash kerak. Qo'g'irchoq o'tiribdi mashin. Faqat naqdga sotiladi bu. Variant bo'lmaydi. Ko'ramiz. 18lik diska balon, diska balon ham ko'raverasizlar. Zalotoy bo'libdi. Telefon nomeringiz ayting aka. 90lik 522 0708.